Asosiy bizni o'rganayotgan qatlam, ya'ni o'quvchilarimiz asosan migrantlar. Ya'ni ishlash uchun kelganlar va bo'lay yaxshiroq ishga o'tmoqchi bo'lganlar yoki shunchaki yaxshiroq, grammatikaliroq gapirishni xohlaydiganlar. Asosan mana shundaylar. Moskvada yosh tadbirkorlar rus tilini o'rganish markazini tashkil qilishdi. Bu yerda nafaqat o'zbekistonlik talabalar, balki markaziy osiyolik mehnat muhojirlari ham ishtiyoq bilan rus tilini o'rganishmoqda. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, O'tkirbek? Hozir bu yerda qaysi guruhni darslari ketyapti? Hozir bugun betta soat 6 dagi va darslar 1.5 soatdan o'tadi. 6 dan 7.5 gacha bularda shug'ullanishadi. Kirib ko'rsak xalaqit qilmaymizmi? Mayli, mayli. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Uzr, maktabda ham komissiya kelib qoladi-yu, biz o'shanday bostirib keldik darslaringa. Bu qaysi guruh, Sitora? Bu hozir более продвинутая группа у нас. Hozir где-то 2-chi oyda qatnayotgan bolalar bilan. Talabalar bilan gaplashsak, Davud, qachondan beri o'rganyapsiz? Shu 2 oydan beri o'rganyapmiz. 2 oydan. Kelganingizda qanaqa edi, hozir qanaqa 2 oy ichida? Kelganimda ancha hayajon bilan gapiraman. Hozir kelganimdan beri normalniroq bo'ldi. O'qiyman ham, ishlayman ham bu yerda. Haftada 3 kun ishlayman, 4 kun o'qiyman. Kelganimda bu yerga rus tilini umuman bilmas edim. Hozir podkursga qatnayapman mana. Podkursga qatnab yurganimdan beri mana ijobiy natijaga erishmoqdaman, asta-sekinlik bilan. Qayerda ishlaysiz? Под Москвада. Qatnab o'qish qiyin emasmi? Yo'q, unchalik qiyin emas. O'zimga kerak. Misol uchun ishlasangiz, ham patent to'laysiz, ham registratsiya o'shalardan orttirib, bu yoqqa pul to'lanadi. Og'irlik qilmayapmi? Yo'q, yo'q, og'irlik qilmaydi hech. Nimadir maqsadlaringiz bor-da, demak. Ha, endi shu o'qib astasi kelib, yaxshiroq ishga joylashishga. Biz o'qish uchun keldik. Xudo xolisi mana 2-chi darsimiz bugun. Natija yomon emas. Hozir o'zimizga sarpa sezilarli darajada bo'lyapti. Bizga rus tili shu yana ham mukammal o'rganish uchun kerak. Rus tilini biz tushunardik, prosta gapira olmasdik. Hozir Xudoga shukr, sal gapiryapmiz. Biz fikrimizni tushuntiryapmiz. Darsliklarni ko'rsak maylimi? Вот bu bizani kitobimiz, yaqinda biz buyurtma qildirdik va mana shuni darslik sifatida foydalanyapmiz. Bu yerda yakka tartibdagi darslar ham o'tiladi. Ismingiz nima sizni? Rahanga. Kim bilan keldingiz? Dadam. Dadangiz o'zib keldimi? Bog'chaga, maktabga bormaysizmi? Hali kichkinasiz. Men maktabga boraman. Maktabga borasizmi? Nechinchi sinf? 1-chi sinfga borasizmi? 6 yoshmisiz? 7 yosh. Necha yosh? 6. Встречайте лучезарный гос, готов он выступить для вас. Bu haqida degan ma'noni bildiryapti. Ya'ni o'quvchi haqida. Demak, мужской родда biz nimani yozar ekamiz? EI, женский родда ham EI. O'quvchilaringiz odatdagidan boshqacha har xil yoshlilar. 6 yoshli bolachalardan boshlab to 30-35 yoshgacha bo'lgan odamlar bor. Ular har xil, ya'ni tembolya studentlar, abituriyentlar, ili ishda ishlaydiganlar va maktab yoshidagi bolalar. Har xil kontingent, har xil odamlar. Juda ham qiziq. Qaysi biri bilan ishlash qiyinroq? Где-то 25 dan yuqori bo'lganlar bilan ishlash qiyinroq. Nimaga? Chunki ularni o'zini hayotga nisbatan qarashi bor, o'zi shakllanib bo'lgan, ularni dunyo qarashini o'zgartirish, nimagadir o'rgatish qiyinroq. 30 ming oylik oladigan mehnat muhojiri, migrant. Da. Patentga 5 ming to'laydi, kvartirasiga, registratsiya o'shalardan orttirib til o'rganish yoki hunar o'rganishga pul ajrata oladi deb o'ylaysizmi? Endi aytgan bularni bu hammani o'ziga bog'liqda. Kim qanday qaror qabul qilishi. Biz bir umrlik kurs taklif qilayotganimiz yo'q, 3 oy. Uch oy o'rgangan i to shu rus tilini o'rganishni o'rgangan. Chunki rus tili juda ham katta til. Buni butun umr davomida o'rganish kerak. Men aytmoqchi bo'lgan narsa, 3 oy pulini vaqtini sarflab kelib o'rgansa, keyin dalish oson bo'lib ketadi. Demak, hozir birinchi bosqich muloqot tili. Da, da, faqat muloqot, da, faqat muloqot. Bizlar, da, o'zbekistonlik, tojikistonlik yurtdoshlarimiz dash so'rashishni bilmaydi-da. Tushunyapsiz? Ular na ishini topa oladi, na pulini ololyapti yoki na bir doktorga borganda kasalini ayta olyapti.
Вот именно аш масалан, агар 3 ой шуғланиб ё тура шуғланса, уже юл очилиб кетади, далиш ўзига ҳавлади. Ҳозир дворингли ҳам келяпти, стройкадан бўлар келяпти, таксистлар келяпти, да-да-да, ишчилар ҳам уже келяпти. Чунки кимдир уже стройкада чарчаган, яхшироқ иш кўтмоқчи. Кимдир айталик, грузчик бўлиб юрибди, ойлиги оз. Оз таксига ўтмоқчи, да, мисолан, шулар тилни ўрганиб, ҳаракат қилиб. Биринчи очирид тилда тилни ўрганмаса, пока ўсиш бўлмайди. Ё, онамлар уже тушуняпти нарсани, келиб ўқиб ўрганяпти.